Mana akalar, Hisor zotli egizcha ona bola qo'ylarimiz sotiladi. Soniga 3 dona akalar. Bolalari bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi akalar. Bolalari bir haftalik bo'ldi akalar. Egizchini ham yiri ham yoshidan so'raganlar uchun akalar. Yoshlari 4taga yangi chiqqan akalar. Mana. Tishini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana. Bu birinchi yo ikkinchi qo'lim akalar. Xudo xohlasa yosh zotini olib yuradigan akalar. Xo'p. Kimga qiziq bo'lsa, manzil Namanganda, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Telefon nomer 94 230 55 55 ga telefon qilinglar. Narxini kelishib qolsa yetkazib beramiz. Bu ona qo'yi bo'ylarini ham o'lchab qo'ydi, rasm bor, ko'rasizlar akalar. Mana akalar.